Bunga o'tgan safar limon ta'sir qiladi shekilli. Yo, joyi yorib yuborishibdi lekin ha. Issiq kunda 5 barmoq yegan olib keldingizmi bizani? E, Abuzarcha faqat 5 barmoq bo'ladimi? Rice Center'dagi joyda hamma ovqatlari bor. Bo'lmasa tezroq ovqatlanib yeting, qorin tatalab ketdi-yu. Xullas, Abuzar Beshti Rice Center'dagi joyi ertalab 10 dan tungi 11 gacha ishlaydi. Sokin, ayollar, ulfatlar, do'stlar, alohida kabinalar, bemalol choyxonaga o'tkazsang bo'ladi. Bugun bir maza qilib ovqat yeganmiz-da, bolalar. Qo'llaring. Mamini, Nimani? mamini. Nimani do'stlar? Mamini, mamini. Qaysini? Mamini. Nima yemadimi? Yo, yo, yo. Nima nima? A, bu bolalarga, bolalarga, bolalarga. Rostdanmi? Ha. Alisher Gayev bola hamma joyda yemayapti. Agar esa